Assalomu alaykum azizlar. Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Davom ettiramiz. Arsenal, Villarreal, Manchester United, Roma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv tahlilini endi juda ham tahlil bo'lmadi-yu, fikr mulohazalarimni bildirdim. Endi muhimrog'iga o'tmoqchiman. Boya mana shu Arsenal o'yinini sharhlagani borganimda, to'g'risi unaqa juda ham diqqat bilan kuzatmadim. Barselona Granada bilan o'ynayotgan edi. 100% Kataloniya jamoasi muvaffaqiyatga erishadi, birinchi o'ringa ko'tariladi degan taxminda edim. Menimcha siz ham shunday fikrda bo'lgansiz. Endi Barselona qoqilsa ham Atleticodan yoki Valensiya bilan mana bu yakshanba kuni bo'lib o'tadigan o'yinda qoqilishi mumkin degan taxminim bor edi. Albatta hali ham shu taxmin bor. Bo'lishi mumkin narsa. Granadaga uyida yutqazib qo'yayotgan jamoa bemalol boshqa o'yinlarda ham qoqilishi mumkin. Shu bilan birgalikda qolgan chempionlik uchun kurashadigan klublarda ham shunaqa qoqilish imkoniyati bor. Atletiko Madrid garchi birinchi o'rinda ketayotgan bo'lsa ham, bilasiz qanday o'yinlar ko'rsatyapti oxirgi turlarda. Atletik Bilbao yutqazdi oxirgi turda, shuning uchun mana bu kurash jiddiylashib ketib qoldi va Barselona jamoasi keyingi bosqich emas, chempionlik uchun asosiy da'vogarga aylandi. Real ikkita frontda o'ynayotganligi uchun asosiy e'tiborni Chempionlar Ligasiga qaratdi. Zidan Kroosni ayaganidan, Kroosni oxirgi Xetafe bilan bo'lgan uchrashuvda tushirmaganidan men shunday taxmin qilgandim. Lekin bugun Camp Nou'da Barselona butun o'yin davomida ustunlik qilib, birinchi bo'limda 1-0 hisobda oldinda borayotgan edi. Golni Messi urdi. Golga assist bo'lgan Griezmann faoliyatidagi eng zo'r paslardan birini amalga oshirdi. Mana shunday bo'limni ko'rgan odam aytadiki, bo'ldi Barselona bo'ldi birga chiqdi. Qanday qilib, endi agar Real muxlisi bo'lsa aytadiki, qayerda qoqilar ekan. Yana boshqa faktlar borki, Atletico muxlislari ham qarab turishgan edi. Yo'q, bu Granada bilan umid uzildi bo'ldi. O'zi Granadaga umid ham qilmagan edik. O'zimiz hal qilamiz deb turgan bo'lsalar kerak Atletico muxlislari. Xullas, bu o'yin navbatchi uchrashuv edi. Lekin Granada jamoasi raqibni yo mensimaslik yoki imkoniyatlardan maksimum foydalanish nimaligini shu uchrashuvda ko'rsatdi. Ikkita vaziyat, ikkita gol. Barselona bu yo'lga to'g'rilay olmadi. Asabiylik hukmronlik qildi. Futbolchilar xato qilishni boshladi. So'nggi daqiqalarda qaytanga Granadada imkoniyat paydo bo'ldi. Granada o'zi turnir jadvalining juda ham pastida emas, yaxshi jamoa, ikkinchi eshelonda ketayotgan jamoa. Mana bu Yevropa Ligasi yo'llanmasini qo'lga kiritish uchun kurash olib borayotgan klub. Granada yaqinda Manchester Unitedga yutqazdi Yevropa Ligasida. O'zim Yevropa Ligasida qatnashayotgan va bundan keyin ham qatnashajak jamoaga o'xshaydi. Shuning uchun o'zi navbatchi uchrashuv sifatida ko'rganimiz keyin kulgili tuyuldi. Ammo statistika bizga aytayaptiki, bu uchrashuvda Barselona qanday qilib yutqazib qo'ydi. Men aytamanki, Barselona shunday yutqazdiki, mana shu Atletico Madrid, Atletik Bilbao yutqazgandan so'ng 15 ochkolik farq umuman yo'qqa chiqib ketib, oxirida mana bu yo'qotilgan ochkolar bo'yicha Barsa birinchi o'ringa chiqib ketgandan so'ng men Atletico Madridga emas, balki Madridning Real klubiga ko'proq e'tibor qaratayotgan edim. Insof nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak, hozir Atletico Madrid, Real Madrid, Barselona va Sevilla to'rttasi da'vogar. Sevilla ham bor baribir. Sevillaning o'yinlari qiyinroq, to'g'ri. Real bilan o'yini bor. Umuman keyin Sevilla'ligi bor baribir. Chempionlik kurashida mana bu uchalasidan o'tib ketishi juda qiyin. Men futbol studiyasida agar Sevilla o'tib ketadigan bo'lsa, o'sha ko'rsatuvga kelmayman dedim hamkasbim Davron Fayziyevga. Mayli, lekin baribir da'vogar. Endi rostdan da'vogar. Endi Real bilan bo'ladigan uchrashuv uning uchun juda muhim bahsga aylandi. Buning ustiga Atletico Madrid bilan Barselona o'rtasidagi bahs bo'ladi undan keyin. O'sha yerda kimdir ochko yo'qotishini hisobiga Sevillada ham paydo bo'lyapti imkoniyatlar. Xullas, aytmoqchi bo'lganim, Granada bo'lib berdi. Portlatib yubordi. Mana shu La Liganing oxirgi 5 ta turi yonajakligini ko'rsatib berdi. Ishoning, mana shu Ispaniya chempionati roliga ketadi. Futbol TVda ko'rgan bo'lsangiz, har doim aylanadi. Menga juda ko'pchilik mavsumning o'rtasida e'tiroz bildirdi. O'zi to'g'ri e'tiroz aslida. Yangilab qo'yinglar shu rolikni. Nuqul noto'g'ri kulgili gaplar ketyapti deyishadi. Rostdan ko'rib o'tirganda kulgim qistardi. Chunki mavsumning avvalida
uni yozganman. Mavsumning avvalida rolik qilganmiz. O'sha aylanadi. O'zi aslida aylantirib turish kerak. Endi dangasalik deysizmi, boshqa narsa deysizmi, shu rolik haligacha aylanyapti. Lekin hozir to'g'ri bo'lib qoldi shu rolik. U yerda nima deyilgan edi? Chempionlik kurashida Messi oxirgi mavsumini yondirib tashlashi mumkin. Messi dahshat o'ynayapti baribir. Real Madrid kurash olib boradi. Madrid baribir chempion, o'tgan yilgi chempion, chempionlik kamarini himoya qilish kerak. Hatto Sevilla ham kurash olib borajakligi aytilgan o'sha rolikda. Men aytmoqchi emasman, topganman deb. Lekin sabr qilib tursa, o'sha mavsumning o'rtasida noto'g'ri bo'lgan rolik ham to'g'ri bo'lib chiqdi. Endi Atletico Madrid ham nihoyat Simeone boshchiligida kurash olib boradi degan gaplar ham bor u yerda. Atleticoga Suarez o'tgandan keyin bu Suarez javob berajakligi haqida gaplar bor. Xullas ana shu rolik kun mavzusiga aylandi. Men bundan xursandman. Yangi rolik tayyorlab qo'ymaganimizdan xursandman. Endi o'yinga to'xtaladigan bo'lsak, ba'zi o'yinlar shunaqa bo'ladi. Real ishtirokidagi o'yinlarda ham ko'p ko'ramiz. Misol butun o'yin davomida ustunlik qiladi. Butun o'yin davomida raqibga imkoniyat bermaydi va qandaydir ahmoqona gol o'tkazib yuboradi. Realda ham bo'ladi, Barselonada ham oxirgi paytlar bo'lyapti. Bu mentalitetga bog'liq shekilli. Men Barsani Realga qaraganda mana bu davraviy tizimda kuchliroq deb hisoblayman. Chunki so'nggi yillarga qaraydigan bo'lsak, Real kubok o'yinlarida zo'r, Chempionlar Ligasida yoki kubok o'yinlarida haligi bitta katta o'yinlar bo'ladigan top o'yinlarda Real qo'rqinchli. Zidan qisqa masofada, qisqa distansiyada Zidandan oldingi Ancelotti ham, Mourinho ham shunaqa bo'lgan. Lekin uzoq masofada, davraviy tizimda Barselona stabilroq. Chempionlikni ham so'nggi 10 yillikda ko'proq qo'lga kiritgan. Mana shu fakt ham izohlaydi. Lekin bitta katta o'yinda hamma o'yinni katta deb hisoblamasligi ham bor. Shuning uchun Romadan yutqazadi, shuning uchun Chempionlar Ligasida kim Liverpooldan uchib ketadi, Atleticodan 2 marta uchib ketadi. Bavariyani gapirmasa bo'ladi. Endi Bavariya o'zi ham shundoq ham kuchli va yirik hisobda. Bu yil endi PSG bilan yutqizgan o'yini aslida Juventusga boy berilgan Camp Nou'dagi o'yin bilan izohlanadi. Chunki o'sha o'yinda 0-3 hisobida yutqazib qo'yishi Messi jamoadoshlarini o'zlariga o'zlari hukm o'qiganliklari. Chunki ikkinchi o'rin bilan chiqdi degani baribir bitta to'p bilan o'ynaydi. O'sha to'p PSG bo'ldi, PSG yanchib tashladi. Qayerda xato ketganligini aytmoqchiman. Endi bu mentalitet kubok o'yinlarida Barselonada unchalik yaxshi emasligini bilardik. Lekin Kumanga bog'liq shekilli, Kuman mana shu mentalitetini ko'rsatish kerak bo'lgan, xarakterini ko'rsatish kerak bo'lgan o'yinda jamoasi yutqazyapti, yordam bera olmayapti va shu bilan birgalikda qizil kartochka olyapti. Mana shu ko'p narsani izohlab beradi. Va endi qiziq vaziyat bo'lib qoldi. Hozir 73 ochko Atleticoda, 71 tadan Real hamda Barselonada o'zaro o'yinlar hisobga olinadi. O'zaro o'yinda Real 2 marta g'alaba qozongan Barsa ustida va 4-o'rinda Sevillada 70 ochko. 4-o'rin bilan 1-o'rin o'rtasidagi farq 3 ochko. Bittagina bunisi yutqizsa, bunisi yutsa bo'ldi, o'rin almashishi mumkin. Dahshatli kurash boshlandi. Ana shu kurashlarni birgalikda ko'ramiz va bu kurashni tuhfa etgani uchun Granada jamoasiga minnatdorchilik izhor etamiz. Chunki yaqinda men Twitterda Athletic Bilbao jamoasi Super Kubokda Barselonani yutib, kubok olganini evaziga ikkita kubok qaytaryapti deb yozgandim. Men Barselonaning davraviy tizimda muvaffaqiyatli ishtirok etishiga ishonib yozgandim. Hali ham olishi mumkin. Lekin endi o'zining qo'lida bo'lmay qoldi. Deylik Barselona hamda Real qolgan 5 ta o'yinni yutadigan bo'lsa, Real chempion bo'ladi. Chunki Atletico Madrid ham yutqazadi-ku. Barselonaning 5 ta yutug'ining ichida Atleticoning ham bitta mag'lubiyati bor-ku. Bu yerda Real, Sevilla bilan Realning ham yaxshi o'yinlari bor. Hozir farqi yo'q, ko'ryapsiz-ku. Real ham Barselona ham Atletico ham bu qadar ko'p ochkolar yo'qotgan mavsumi yo'q. Shuni hisobidan bo'lyapti kurash hozir. Shuni hisobidan 4-jamoa bo'lmish Sevilla ularning oldida bo'lib qoldi. Aslida Sevilla boshqa yillari to'playdigan ochkolarni to'plagan. Alohida fenomenal o'yin ko'rsatib yuborgan joyi yo'q. Mana shu e'tibordan Granada futbolchilariga minnatdorchilik bildiramizki, ular intrigani yondirib berishdi. Endi Real qiziq holatga tushib qoldi. Chempionlar Ligasi turibdi. Chempionlar Ligasiga o'zi bir amallab turinglar, kim bor o'zi deb turib tarkibni yig'ib borgan. Carvajal u yerda jarohat oldi va mavsumni o'tkazib yuboradi deyishyapti. Marcelo qandaydir bir kulgili voqea bilan hozir Chempionlar Ligasining javob o'yinida qatnasha olmaydi. Saylovda qatnashish kerak ekan. Madriddan 2 ta odam tanlangan. Ko'pchilik tanlangan. Ana shulardan biri
haligi Realning B tarkibida ikkinchi jamoasida o'ynaydigan bir futbolchi hamda Marcelo bo'lib qolgan va Marcelo shu sababdan saylovda qatnashish kerak ekan, yordam bera olmaydi. Marcelo kerak emas deyishyapti o'zi Real muxlislari Chempionlar Ligasining javob o'yinida. Uning qanoti ochiq eshiklar kuni bo'ldi. Marcelo tufayli bo'ldi. Umuman 3-4-3 dan 3-5-2 ga o'ta olmaslik, ko'proq Marceloni pozitsiyalarini yo'qotishi. Endi Marcelo o'tab bo'lgan. Marcelo ajoyib futbolchi, ajoyib afsonaviy futbolchi, lekin futbolchining ketadigan vaqti bo'ladi. Ketadigan vaqtidan ozgina o'tib ketib qoldi. Shuning uchun mana shu muammolar bo'lyapti, lekin Zidane nima qilsin? Qarasa Marcelo o'tiribdi. Oldida yana bir ponchik yeb o'tirgan Azar o'tiribdi. Ikkalasini tarkibga qo'ydi, iloji yo'q. Ikkalasini o'yinni ko'rdingiz. Shuning uchun Zidane mana shu imkoniyati bilan, shuncha jarohati bilan, shuncha yo'qotishlar bilan, koronavirus bir narsalar bilan ikkita frontda kurash olib borayotganligi uchun kattakon respekt. Zidane katta murabbiyligini mana shu hozirgi faoliyati bilan ham ko'rsatyapti va qiziq tomoni endi Real chempionlik uchun ham mamlakatida kirishadi. Iloji yo'q. Ikkita frontda kurash olib boradi. Ikkita frontda kurash olib borganda Real yomon natija qayd etmaydi. Endi bu yerda na Real, na Barsa, na Atletico, na Sevilla muxlisi bo'lmagan holda adekvat fikr. Mana shu 4 ta jamoa. Qolganlar bilan yo'qotilgan ochkolarni shunday olib tashlasa, shu 4 ta jamoa o'rtasida mini turnir bo'lsa, ular o'rtasida o'tgan o'zaro o'yinlarda ochkolar yig'iladigan bo'lsa, Realning imkoniyati zo'r. Chunki Real ularga 3 ta raqibiga hali yutqazmadi. Barsani 2 marta yutdi, Sevillani yutdi, Atletico Madrid bilan bitta durang, bitta g'alaba, aslini olganda mana bu mavsum uchun Atletico Madrid zo'r boshlagani uchun Atletico ham chempionlikka arziydigandek. Mavsumning avvalida shuncha farqni bilib bilmasdan yo'qotib qo'yganligi, lekin oldinda borganligi uchun Atletico ham chempion bo'lsin deysiz. Lekin Real o'zaro o'yinlarda, katta o'yinlarda, top o'yinlarda Zidane boshqalardan ustunlik qilayotganini hisobga olib turib, Real chempion bo'lsin deysiz. Ammo mana bu 2021-yil boshlangandan keyin Barselona nechinchi o'rinda, 10-9 o'rinlarda turib, birdan yuqorilashni boshlagani, birdan ko'tarilishga tushgani va La Ligada, mayli endi kubokda yutqazdi, Chempionlar Ligasida chiqib ketdi, La Ligada tinimsiz g'alabalar qozonib, faqat El Clasicoda yutqazib qo'yganini hisobga oladigan bo'lsak, anchadan beri g'alabali seriyasini davom ettirib kelayotgan edi va Granada hammasini buzib yuboryapti. Boya aytib o'tganimdek, Granada ekanligini ko'rsatib, Barselona ham arziydigandek. Sevillani uni qo'sha olmayman. Sevilla o'sha boya aytdim. Mana shu 3 ta jamoadan ikkitasi yig'lab qoladi. Kim yig'lab qolishini qolgan turlarda ko'ramiz. Mening chekimga hozirdan aytib qo'yaman. Valensiya hamda Barselona ishtirokidagi o'yin tushgan yakshanba kuni. Zo'r o'yin bo'ladi. Ko'rishguncha.